Hammaga assalomu alaykum. Siz Comics.uz kanalidasiz. Bu yerda biz sizga keraksiz xarajatlar va umidsizliklarsiz terini parvarish qilish vositalarini qanday tanlashni o'rgatamiz. Biz faqat oddiy tushuntirishlar, samarali mahsulotlar va halol tavsiyalarni beramiz sizlar uchun. Bugungi mavzuyimiz qarishga qarshi tarkiblar soxta yoki haqiqiymi? Qaysi qarishga qarshi terini parvarish qilish vositalari aslida qanday ishlaydi va qaysilar shunchaki reklama haqida gaplashamiz. Agarda barcha qarishga qarshi ingrediyentlar reklama qilgandek ishlaganda edi, biz hozir 18 yoshda ko'ringan bo'lar edik. Keling, terini aslida yoshroq ko'rsatadigan va shunchaki marketing reklamasi bo'lmagan va pulga arzimaydigan narsalarni aniqlab olamiz. Yoshga bog'liq o'zgarishlar, kollagen terining yangilanish tezligini va oksidlovchi stress bilan bog'liq bo'lgan muammolar va yo'q shunchaki mo'jizaviy shillaqurt kremi emas, hamma narsani hal qilmaydi shillaqurt kremi, azizlarim. Endi men sizga tadqiqotlarga ko'ra aslida nima qanday ishlayotganini va nimani sotib olish shart emasligi haqida gapirib beraman. Retinol qarishga qarshi terini parvarish qilish vositalarining qiroli hisoblanadi. Retinoidlar oltin standartdir. Ular terini yangilanishini tezlashtirib beradi va hattoki kollagen ishlab chiqarishni rag'batlantiradi va pigmentatsiyani yengillashtirib beradi, demak, ochartirib beradi. Retinolni boshlayotganingizda haddan tashqari katta tarkiblilardan boshlamang. Masalan, oddiy ishlaydigan 0,1% dan boshlasangiz bo'ladi. Bu demak 1% hisoblanadi. 1% dan boshlab to 2-5% foydalansangiz bo'ladi. Retinoldan keyin yuz terisingiz qurib ketishi mumkin. Hattoki tirnoq ustlari ham kelib chiqishi mumkin. Ammo asosiysi to'g'ri tarkibli retinol tanlashingizdadir. Va foydalanayotgan paytingizda qo'shimcha namlovchi kremlarni birga qo'shishni esingizdan chiqarib qo'ymang. Comics'dan maslahatlar. Agarda siz retinoldan avval foydalanmagan bo'lsangiz, unda siz avval yuz teringiz juda ham sezgir bo'lsa, siz birinchi boshlanishiga 0,1% dan olib foydalanganingiz ma'qul. Bizning onlayn do'konimizda juda ham har xil retinollar bor, eng past dozировkasidan boshlanganlari ham bor. Agar tanlashga ikkilanayotgan bo'lsangiz, bizga Telegram, Instagram orqali yozsangiz, sizga bizlarning qizlarimiz tanlab beradi yuzga mosidan. Va agar avval ham foydalangan bo'lsangiz, o'sha yana ko'prog'ini qo'shmoqchi bo'lsangiz, Kosabaha brendidan 2,5 dozировkaligi bor. Buni ham dozasi juda ham katta o'sha. Va Roundlab brendidan ham bor. Buni tarkibida ham kamelisi bor, ham kollageni bor. Bemalol buni ham olsanglar bo'ladi. Endigina boshlayotganlar. Va juda ham ajoyib, men o'zim hozir ko'rib qoldim. Va picha zo'r ekan. Skin Lab'dan retinolli krem. Buni zo'r tarafi shundaki, kremni sirazi bosib chiqarasiz o'zidan va o'zini rol masajori bor ekan, masalan, rollikli. Bemalol olib sirazi surib ketaverasiz masajlar bilan birga. Buni ham tarkibida bakocholli egil ampullalari ham bor. Bemalol imенно antivozrostnoy holga juda ham zo'r tushadi. Yosh katta opalarga, xolalarga olsanglar bo'ladi. Peptidlar ishlaydi, lekin hammasi ham yaxshi ishlab bermaydi. Matrixil va tripeptid kabi narsalar ular juda ham ajoyib ishlaydi va natijalarni a'lo darajada beradi. Ammo bozorda Botox peptid kabi chiroyli nomlar ko'pincha shunchaki marketingdir. Agar ular inyeksiya o'rnini bosadi desangiz, unga aslo ishonmang, bu shunchaki marketingdir. Mana sizlarga keyingi ko'rsatilgan mahsulotlarim bu bizning onlayn do'konimizda juda ham zo'r sotiladigan mahsulotlar. Bu Boh brendidan juda ham ajoyib bo'lgan 3D'li essensiya toneri va ampulasi ko'rib turganingizdek, bu ikkita mahsulotimizni juda ham zo'r ishlab beradi. Yuzingizga lifting effekt berib, yuzingizni tarang qilib qo'yadi. Juda ham chuqur namlantirib beradi. Buni o'zimiz ishxonadagi yosh katta opalar hammasi har doim olishadi. Juda ham zo'r effekti. Keyingi ko'rsatilgan mahsulotim esa bu Matrixil brend mahsuloti. Bu ham juda ham zo'r. O'zimni onamga yaqinda olib borib berdim. Ishlashni boshladilar. Bu mayda ajinlarni va chuqur ajinlarimizni yumshatib, yo'q qilib beradi. Buni ham bizda ikki xil anaqasi bor. Xolasa Skin Madagaskar brendidan bor. Bunda 10% tarkibida, Derma Factory'da esa 15%. Vitamin C.
Askorbin kislotasi yoki uning barqaror shakllari kollagen sintezini kuchaytiradi va teri rangini tekislab beradi. Lekin faqatgina 10-20% tarkiblardan foydalanish kerak. Ro'yxatining eng oxirida C vitamin bo'lgan kremlar, ular shunchaki ozgina yuzingizga yorqinlashtiruvchi ta'sirini berishadi. Komiksdan tegana maslahatlar berib ketmoqchiman. Demak, mana o'zimning eng sevimli bo'lgan enzimli powderim bu. Men bu narsani hech qaysi mahsulotga almashmayman, to'g'risi. Buni tarkibida ham vitamin C bor, 10%. Buni bemalol yuzingizga teng tozalab ishlatsangiz bo'ladi. Undan tashqari men o'zim sizga maslahat bemalol bera olaman. Podmushkalarga ham ishlatsangiz bo'ladi. Bu oqartirib beradi. Chunki o'zim sinab ko'rganman. Bezarar, bemalol. Va endigina boshlagan bo'lsangiz, vitamin C ishlatishni bemalol Ko'sa Bahadan askorbin kollagen olib ishlatib bo'ladi. U tarkibida 15% bor va Skin Lab brendidan ham buni ham o'zim ishlatib ko'rganman. Juda ham zo'r dog'imni oqartirib bergan. Undan tashqari bizning onlayn do'konimizda eng katta dozировkalar ham bor. Hattoki 63%ligi ham bor. Mana Dr. Alti brendidan buni ham bemalol olsangiz bo'ladi. 63% juda ham katta tarkibli. Agar juda ham 63% kattalik qilsa, 20%ligi ham bor. Endigina boshlaganlaringiz uchun. SPF qarishga qarshi eng kam baholangan komponentlardir. Agar siz SPF dan foydalanmasangiz, boshqa faol moddalaringiz, shunchaki qimmat sevimli narsalaringiz befoydadir. Qarishning 80% fotoqarishdir. Shuning uchun kundalik himoya maslahati emas, balki asosiy tamoyildir. SPF ni har doim surishni to'xtatmang. Videoni ko'rishdan to'xtamang va keyingi videoga ham o'tib ketmang, shoshmang. Keyingi qismda men qaysi mahsulotlar umuman ishlamaydi, qaysi mahsulotlar shunchaki reklama ekanligi haqida gapirib beraman. Go'zallashtirishi mumkin, lekin afsuski, ular teringizga qarshi ta'sir ko'rsatmaydi. Shular haqida gaplashamiz. Kremlardagi kollagen. Bankadagi kollagen namlovchi plyonkadir. Uni ichish va uni ishlab chiqarishni faollashtirish boshqa masaladir. Lekin u teriga chuqur singib ketmaydi va ajinlarni tortmaydi. Teri oshqozon emas. Buryuz 1 super meva ekstraktlari. Acai, goji, asafetida, baxt urug'lari. Siz har hafta nomlarini o'zgartirishingiz mumkin. Ular antioksidantlar. O'z miqdorda, oz miqdorda va ta'sir yaxshi namlovchi vositaga o'xshaydi, lekin ular ajinga qarshi ishlamaydi. Tabiiy yoshartiruvchi yog'lar. Yog'lar qulaylik, oziqlanish va himoyasini beradi, lekin ular qarishga qarshi emas. Teri yoshligini kollagen bilan bog'liqdir va yog'lar uni rag'batlantirmaydi. Yog'lar teri himoya plyonkasini hosil qiladi. Himoya to'sig'ini mustahkamlaydi va terini uzoqroq nam bo'lishiga yordam beradi, ammo ular ajinlarni tekislamaydi. Keyingi mahsulotlarimiz bu ulitkali mahsulotlarimiz. Ha, ular namlaydi, ha, ular tinchlantiradi, lekin u ajinlarni tekislamaydi. Ulitkalar shilimshiqlari botoks emas, ular shunchaki ulitkadir. Xullas, bizani ko'rganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Bizga like bosing va bizning kanalimizga obuna bo'ling va bizni qo'llab-quvvatlang. Sizda qanaqa savollar bo'lsa va sizga qanaqa videolar olishimiz kerak bo'lsa, bizga kommentariyada qoldiring va biz shu bo'yicha sizga yana boshqa juda ham foydali videolar olamiz. Video davomida men sizga ko'rsatgan barcha mahsulotlarimiz bizning onlayn do'konimizda bor. Bemalol kirib olishingiz mumkin. Har doimdek eslatib o'tgandek, bugun ham eslatib o'taman. Bizni do'kondan birinchi marta xarid qilayotgan bo'lsangiz, saytimizdan registratsiya o'tib, birinchi xarid uchun 10% chegirmaga ega bo'ling. Agarda siz retinoldan hali foydalanib ko'rmagan bo'lsangiz, bemalol bizga yozing va biz sizga tanlashga yordam beramiz.